Assalomu alaykum. Millat tafakkurining bebaho xazinasi bo'lgan tilni o'rganish hamisha muhim. Shunday ekan, ona tilimiz saboqlarini o'rganishga bag'ishlangan bugungi ko'rsatuvimizning yana bir sonini boshlaymiz. Bugungi ko'rsatuvimizda sizlar bilan fonetik o'zgarishlar mavzusiga doir bo'lgan test savollarini birgalikda tahlil qilamiz. Keling, test savollarini e'tiboringizga taqdim etishdan oldin uyga vazifa ruknida berilgan test savollarining javoblarini birgalikda tekshirib olsak. Quyida keltirilgan gapdagi qaysi yasama so'z fonetik o'zgarishga uchragan? Tomoshabinlar, bugun ham sizlar bilan fonetik o'zgarishlar mavzusiga doir bo'lgan test savollarini tahlil qilamiz. Demak, fonetik o'zgarishlar deganda biz sizlar bilan savollar orasidan tovush tushishi, tovush almashishi hamda tovush ikkilanishiga doir bo'lgan, demak, fonetik o'zgarishlarni birgalikda qidiramiz. Hozir esa bizda, demak, birinchi savol. Qaysi maqolda 4 o'rinda fonetik o'zgarish asosida yozilgan so'z mavjud? Demak, bizda 4 o'rinda fonetik o'zgarishga uchragan so'zlar mavjud bo'lgan, demak, maqolni topishimiz kerak. A javobda berilgan maqol: oltovlan ola bo'lsa, og'zidagini oldirar. Demak, ushbu o'rinda oltovlan so'zi. Ushbu so'z aslida 6 soniga ovlon jamlovchi qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilingan. Ushbu o'rinda esa tovush tushishi hodisasi yuz bergan. Og'zidagini so'zi. Ushbu so'zda ham aslida og'iz so'zi bo'lib, og'iz so'zi asos va i egalik qo'shimchasini qo'shish davomida og'iz so'zi hosil bo'lganda i tovushi tushadi va tovush uchishi hodisasi yuz bergan. Demak, bizda birinchi A javobda 2 fonetik o'zgarish mavjud. Keyingi B javobga e'tibor qaratamiz. To'rtovlon tugal bo'lsa, tepadagini endirar. Demak, to'rtovlon so'zida yuqoridagi oltovlon so'ziga nisbatan fonetik o'zgarish mavjud emas, chunki to'rt so'ziga ovlon jamlovchi son qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilingan. Tepadagini endirar. Ushbu so'zlar tarkibida ham hech qanday fonetik o'zgarish yo'q. Demak, B javobda fonetik o'zgarishning o'zi mavjud emas. D javob: ilm dilning chirog'i, maktab ilm chorbog'i. Ushbu gapda, demak, birinchi chirog'i so'zi fonetik o'zgarishga uchragan. Ushbu so'z chiroq so'zi bo'lib, i egalik qo'shimchasini qo'shganda q g'ga almashgan, ya'ni tovush almashishi hodisasi yuz bergan. Keyingi, demak, chorbog'i so'zi, ushbu so'z tarkibida esa, demak, fonetik o'zgarish yo'q, chunki ushbu so'z chor va bog' so'zlaridan hosil bo'lgan bo'lib, demak, ushbu so'zda hech qanday fonetik o'zgarish yuzaga kelmagan. Endi esa E javobga e'tibor qaratamiz. Yeridan ayrilgan 7 yil yig'lar, elidan ayrilgan o'lguncha yig'lar. E'tibor bering. Ushbu, demak, maqolda ayrilgan so'zi. Ayrilgan so'zi aslida ayir,
Ва унге ил нисбат қошимчаси қошилганда и тавуши тушган. Тавуш тушиши ҳодисаси юз берган. Кейинги сўз йиғлар сўзи. Йиғлар сўзида эса асоси йиғи. Йиғи сўзи ва лаб фел ясовчи қошимчаси қошилган ва демак тавуш тушиши ҳодисаси юз берган. И тавуши тушиб қолган. Демак биринчи мисранинг ўзида ҳам демак битта, иккита фонетик ўзгариш мавжуд. Кейинги сўз элидан айрилган ўлгунча йиғлар. Bu yerda ham ayrilgan so'zda xuddi mana shunday holat mavjud. Yana bitta demak tovush o'zgarishi hodisasi va yig'lar so'zida ham xuddi shunday holat yuz bergan. Va yana bitta. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, A javobning o'zida 4 ta ana shunday fonetik o'zgarishga uchragan so'zlar mavjud. Bizda yuqorida savolda ham 4 o'rinda fonetik o'zgarishga uchragan so'z so'ralmoqda va mana shunday so'zlar demak A javobda mavjud. Bizda demak birinchi savolimizning to'g'ri javobi A javobdir. Qadrli teletomoshabinlar, keling, ikkinchi savolga e'tibor qaratamiz. Bizda ikkinchi savol. Tug'ilib o'sgan shahringdan ayrilib yashashingga ko'zim yetmasdi. Buni hammadan ham men juda yaxshi bilardim. Ushbu gapda fonetik o'zgarish asosida yozilgan so'zlarda necha o'rinda sirg'aluvchi, shovqinli undoshlar ishtirok etgan. Demak, biz gap tarkibidagi fonetik o'zgarishga uchragan so'zlarning tarkibida sirg'aluvchi shovqinli undoshlarning sonini topishimiz kerak. Birinchi bo'lib esa fonetik o'zgarishga uchragan so'zlarni ajratib olamiz. Demak, tug'ilib so'zi. Ushbu so'z fonetik o'zgarishga uchramagan. O'sgan so'zi ham demak uchramagan. Shahringdan so'zi. Demak, shahringdan so'z tarkibidagi barcha undoshlarni o'zimiz uchun yozib olamiz. Demak, sh Demak, R, N, D va N. Demak, shahringdan so'z tarkibidagi undoshlar. Ayrilib so'zi ham demak, fonetik o'zgarishga uchragan. Demak, ushbu so'z tarkibidagi undoshlar Y, R, L, B undoshi. Keyingisi yashashingga so'zi. Ushbu so'z ham fonetik o'zgarishga uchragan so'z, chunki yosh bo'lgan asosi va unga A fe'l yasovchi qo'shimchasini qo'shganda asos tarkibidagi O A ga almashgan. Demak, tarkibidagi undoshlar Y, Sh, yana Sh undoshi, demak, Ning undoshi, keyin G undoshi demak. Keyingisi ko'zim yetmasdi. Ushbu so'z ham fonetik o'zgarishga uchragan. E'tibor bering, mana shu so'zni demak sizga tushunarli bo'lishi uchun yetmas edi. To'liqsiz fe'l edi shakli e birinchi tovushi tushib qolishi mumkin va o'sha o'rinda yetmasdi shakli hosil bo'ladi. Lekin siz tushunishingiz kerak, bu o'rinda yetmas edi degan so'z mavjud va e demak tushib qolgan. Biz uning tarkibidagi demak undoshlarni ham yozamiz. Y, T, M, demak S va D undoshi. Keyingi so'z buni hammadan ham men juda yaxshi bilardim. Demak, e'tibor bergan bo'lsangiz, bizda bilardim so'zida ham xuddi shunday holat mavjud. Ya'ni bilar edim degan shakl yuzaga kelishi kerak. Mana shu o'rinda esa demak yana yozamiz. Demak, B undoshi shu so'z tarkibidagi L, R, demak D va M. Endi keling, biz ushbu undoshlarni demak, sirg'aluvchi shovqinli ekanligi ajratamiz. O'z-o'zidan savolni orqasidan kelamiz. Demak, shovqinli deyilmoqda va demak, biz sonorlarni chiqarib tashlashimiz kerak. Sonorlar bular m, n, n, l, r. Mana shu 5 ta, demak, undosh tovushlar bizda sonorlardir. Ular demak, shovqinsiz, ya'ni faqatgina ovozdan iborat bo'lgan undoshlar bo'lganligi uchun ham biz ularni to'g'ridan-to'g'ri chiqarib tashlashimiz kerak. E'tibor bering, mana shu undoshlarni demak olib tashlaymiz. Neng undoshni olamiz. Demak, n undoshini ham chiqarib tashlaymiz bu o'rinda. L, r undoshlari ham chiqib ketadi va neng undoshi ham, demak, keyingi o'rinda m undoshi va demak, l, r va m undoshi. E'tibor bering, mana shu undoshlarni demak chiqarib tashladik. Endi esa bizdan sirg'aluvchilar so'ralmoqda. Sirg'aluvchilar so'raldimi? Demak, biz uning teskarisi bo'lgan, ya'ni portlovchilarni chiqarib tashlaymiz. Bu o'rinda demak, sh undoshi sirg'aluvchi, h undoshi ham sirg'aluvchi. Demak, boshda r undoshini chiqarib yuborishimiz kerak edi. Demak, r undoshi chunki sonorga kiradi. D undoshi portlovchi undosh tovush. Shuning uchun ham bu undoshni chiqarib tashlaymiz. Keyingisi r demak,
е ундоши бізді, кейінгісі е ундоши сырғалаушы ундош тауыш, б ундоши портлаушы, шының үшін чықарып ебарамыз. Демек, е ундош қолады, яна сырғалаушы, ш ундошлары қам қолады, олар қам сырғалаушы ундош тауыш. Демек, е ундоши қам қолады, т ундоши чықып кетады. Чүнкі т ундоши сырғалаушы емес, портлаушы ундош тауышыны ифадылайды. С ундоши қолады, д ундошыны қам чықарып ебарамыз. Этібар берген болсаңыз, юқарда қам д ундошыны чықарып тәшіледік. Енді б ундош қам демек чықып кетады, портлаушы. Чүнкі юқарда қам алып тәшіледік б ундошыны, ва д ундош қам демек чықып кетады. Уш бұ ундош қам демек бізді портлаушы ундош тауыш. Бізді демек үшінші қатарды г ундошы бар екен, г ундош қам демек чықып кетады. Г ундош қам портлаушы ундош тауышыны ифадылайды. Қолген ұндашлар, демәкі бізді сырғалы үші шоқылы ұндашлардыр. Үлерінің санын есі, демәкі қысаплаймыз бұлар. Ш, Х, Y, Y, Ш, Ш, Y, ба, С ұндаш. Демәкі үлер бітті. Икті, үшті, төртті, бешті, алтті, етті, ба, сақысті. Демәкі бізді сақысті ұндаш тауыш, сырғалаушы шоқылы ундош тауышларыны ифадылайды. Бізде сана шундай жауап мавжуд, демәк е жауап, яни саққыста жауабы тоғры жауаптыр. Бізде үшінші савол. Яңгидан өзіда күч ғайрат түярды, келечәкіге өз мақсатларге ерішіке үмет ұйғанарды. Ушбу гәп таркибіде фонетик өзгәріш асосыда язылген сөзлер хақыда тоғры фікірні топин. Демәкі біз фонетик өзгәрішке ұчыраген сөзлер хақыдагі демәкі тоғры фікірлерні топшымыз керай. Бірінші есе, юқардагі гәп таркибдегі фонетик өзгәрішке ұчыраген сөзлерні анықлап оламыз. Яңгидан өзіда күч ғайрат туярды. Туяр еді. Демәкі мана шу ерді бар. Фонетик өзгәріш еді шәкілді болыш керай. Келәчәкіге. Ушбу сөзді қам бар, чүнкі мана бұ орында к ұндаш тауышы болген астыда, ба г ұндаш тауышыге алмашкен. Тауыш алмашшы қадысасы үзберген, еді сөзі дейсе, тауыш түші қадысасы мавчуд. Өз мақсатларыге ерішке үмет ұйғанарды. Демәк бұ орында ұйғанар еді. Демәк бізді ұшбу гәп таркибіде үшті сөзді фонетик өзгәріш мавчуд. Ендейсе келін, гәплерге етібар қаратамыз. Ушбу гәп таркибіде фонетик өзгәріш болмаген. Бұл гәп, демәк, хата. Бізді, демәк, үшті сөзді біз фонетик өзгәрішіні таптик. Үшіне үшін қам, демәк, үкінші гәпке етібар қаратамыз. Фонетик өзгәрішке үшіраген сөзлерді тауыш түшкен ва алмашкен. Демәк, үшбу гәп тоғыры бізді. Яни, туяр еді, ұйғанар еді кәбі сөзлерді тауыш түші қадысасы үзберген, ба келәчәкіге сөзі дейсе, и егелік қошымчасының қошыш нәтижесі де к тауышы, г тауышыге алмашкен. Яни тауыш алмашы қадысасы үзберген. Үшіншісі, фонетик өзгәрішке ұшыраген сөзлер соны үшті. Бұ қақиқаттан шындай демек, үшті. Біз юқарыда белгіледік. Ва төртіншісі, фонетик өзгәрішке ұшыраген барча сөзлерді тауыш түшкен. Бұ есе демек хата. Бізді юқарда анықлағанымыздек тауыш алмашы қадысасы қам мавжуд. Шының үшін қам біз төртінші савалын қам демәк хата жауап сифатыда қабыл қыламыз. Ва біріншісі қам демәк хата. Бізді езі ікі ва үшінші гәплер демәк тоғры гәплердір. Ана шындай жауап мавжуд демәк б жауап. Үшінші савалымыздың тоғры жауапы б жауаптыр. Төртінші савал. Құйыда келтірілген гәп таркибідегі сөзлерге қошымча қошылышы нәтижесі де қандай фонетик өзгәрішлер рой берген. Бұровның нәрсасыны сұрақсыз рәвішті олыш кечірілмәз хатта саналады. Әтібар берген болсаңыз, юқардагі саваларда біз фонетик өзгәрішке ұшыраген сөзлер саны, екі фонетик өзгәрішке алып келген қошымчалар хақыда саваларны бачардык. Енді есе ұшбу савалда біз фонетик өзгәрішнің түрлері тоғрысыда демәк гәпләшәміз. Демәк, бізді түрлер берілген фонетик өзгәрішнің түрлері, яғни тауыш түші, тауыш алмашы, екі тауыш икіленіші. Башқа нам білен айткенде есе тауыш артышы қадысаларыны гәп таркибіге, яғни мана шуне қадысаларға ұшыраген сөзлеріні топшымыз керек. Гәп таркибіні, демәк, бұровның нәрсесінің сұрақсыз рәвішті олыш. Демәк, ұшбу
Gapning birinchisi, ya'ni so'roqsiz so'z tarkibida fonetik o'zgarish mavjud. Ushbu so'zning asosi, demak, so'ramoq so'ziga q ot yasovchi qo'shimchasini qo'shganda a tovushi o tovushiga almashgan. Demak, asosda o'zgarish ro'y bergan. Keyingisi olish kechirilmas xato. E'tibor bering, mana shu o'rinda yana bir kara bizni kuzatayotgan abituriyentlarimiz uchun juda ko'p tushuntiriladigan va yaqinda o'zgarishga olib kelgan so'z mana shu kechirilmas so'zidir. Kechirilmas so'zi tarkibida mas qo'shimchasi bu sifatdoshning inkor shaklini yasash uchun ishlatiluvchi qo'shimchadir. Bundan bir necha yillar oldin test savollarida, aynan kitoblarda mana shu mas qo'shimchasini fonetik o'zgarishga uchragan qo'shimcha sifatida qabul qilinar edi. Ya'ni sifatdoshning ar qo'shimchasi fonetik o'zgarishga uchrab, mas qo'shimchasi tarzida qabul qilinadi deyilardi. Lekin yangi nashrdan chiqqan 6-sinf ona tili darsligida esa bu o'zgartirish kiritildi. Ya'ni mana shu qoidada ma'lum bir o'zgarish yuzaga keldi. Bu o'rinda sifatdoshning inkor shaklini hosil qiluvchi mas qo'shimchasi, demak, hech qanday fonetik o'zgarishga uchramaydi deb berildi. Ushbu o'rinda, demak, biz mas qo'shimchasini fonetik o'zgarishga uchragan so'z sifatida qabul qilmaymiz. Keyingi so'z sanaladi so'zi. Demak, sanaladi so'zining asosi son va unga a fe'l yasovchi qo'shimchasi qo'shilganda asosdagi o tovushi a tovushiga almashadi. Ya'ni sanaladi so'zi hosil bo'ladi, ya'ni son va a. Bu o'rinda tovush almashinishi hodisasi ro'y bergan. Demak, ikkita so'zda bizda demak tovush o'zgarishlari mavjud va biz bularni demak aniqlab chiqdik. Endi esa javoblarga e'tibor qaratamiz. Tovush tushishi hodisasi bizda yo'q. Gapda e'tibor bergan bo'lsangiz, B javobda tovush orttirilishi ushbu hodisa ham demak yo'q. D javob tovush tushishi va almashinishi. Tovush almashinishi hodisasi mavjud bo'lsa-da, lekin tovush tushishi hodisasi yo'q. Shuning uchun ham D javob ham demak chiqib ketadi. Va E javobga e'tibor qaratamiz, tovush almashinishi. Bizda ikkita so'zda faqatgina tovush almashinishi hodisasi mavjud. Demak, bizning 4-savolimizning to'g'ri javobi E javobdir. Qadrli teletomoshabinlar, endi esa 5-so'nggi savolni birgalikda bajaramiz. So'nggi 5-savol. Quyida keltirilgan gapdagi fonetik yozuv asosida yozilgan so'zlar sonini aniqlang. Xalqimizning tilagi bitta, tinchlik. Ushbu gap tarkibidagi fonetik o'zgarishga uchragan so'zlarning demak sonini aniqlashimiz kerak. Xalqimizning so'zi hech qanday fonetik o'zgarishga uchramagan. Tilagi so'zida esa fonetik o'zgarish mavjud. Ushbu so'z demak tilak, asos va i egalik qo'shimchasi qo'shilganda asosdagi k tovushi demak g tovushiga almashgan. Tovush almashinishi hodisasi yuz bergan. Keyingi so'z bitta so'zi. Ushbu so'z ham demak fonetik o'zgarishga uchragan. Ushbu so'zning asosi bir, soni va unga demak ta dona son qo'shimchasi qo'shilganda demak asosdagi r t ga almashgan. Ya'ni bitta so'zi hosil bo'lgan. Tovush almashinishi hodisasi yuz bergan. Keyingi so'z tinchlik so'zi. Ushbu so'z tarkibida esa hech qanday fonetik o'zgarish demak mavjud emas. Xalqimizning so'zida ham yo'q edi. Bizda esa ikkita so'z tarkibida demak fonetik o'zgarishlar mavjud ekan. Demak, ushbu savolimizda ikkita so'z fonetik yozuv asosida yozilgan. Unga vazifa uchun berilayotgan test savollari siz uchun foydadan xoli bo'lmayapti degan umiddamiz. Shunday ekan, hozir ham e'tiboringizga bir nechta test savollarini taqdim etamiz. Qaysi javobda imlo qoidalariga muvofiq keladigan ikkita fonetik o'zgarish yuz bergan gaplar ko'rsatilgan? Dangasa va yalqovlar hech qachon sanoqda bo'lmaydilar. Fevral oyiga kelib, sovuqning shashti biroz pasaydi. Mehnat bilan inoqlashsang, tan og'rig'i.
Til millat ko'zgusidir. Shunday ekan, o'z ona tilimizni o'rganish har birimizning burchimizdir. Ona tilimizga chuqur ehtirom hamda mehr-muhabbat bilan bugungi ko'rsatuvimizning yana bir soniga yakun yasaymiz. Kelgusi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.